Assalomu alaykum qadrli Medik UZ kanalining obunachilari, sizlar bilan men shifokor Kamoliddin Zikriyevich. Qadrli do'stlar, bugun el sevadigan, ardoqlaydigan, xalq sevib iste'mol qiladigan, iloji bo'lsa yeyish xohlaydigan, nafaqat ukollarni choylarga qo'shib ichish xohlaydigan, endi hamma emas, ba'zi odamlar. Burni oqsa ham oladigan, qabul qiladigan, oqmasa ham o'sha dorilarni qabul qilib turishni xohlaydigan, bir yilda 2 marta o'shani olib turishni xohlaydigan preparatlardan biri, ya'ni Ceftriaxone haqida gaplashamiz. Nahotki bu o'sha ma'lum birgina kichkinagina flakonchada tuzlardan tashkil topgan bu dori shunchalar mo'jizakor bo'lsa. Nahot. Bugun mana shu savollarga javob berib o'tamiz. Nahotki haqiqatan mo'jizalimi yoki hamma sevadimi? Va nima uchun shifokorlar bu narsani sevib yozishadi? Endi aytadigan bo'lsak, shamollasa Ceftriaxone olgisi kelib qolishadi odamlarni. Qiziqda, nimaga endi Ceftriaxone? Umuman Ceftriaxone qanaqa dori? Ceftriaxone bu sefalosporinlar oilasining 3-chi avlodi. 3-chi avlodiga kiradi. Bundan oldin bitta avlod bor, 2-chi avlod bor, bu 3-chi avlod. Bundan keyin yana 2-ta avlod bor. Nega bo'lmasa buni xalq buncha ko'p sepadi? Chunki ayrim vrachlar bu yerda vrachlarimiz ham xato ketganda, chunki faqat shuni yozib yurgandan keyin xalq ham yodlab qolgan. Nimaga ekan shamollash ekan? Nima bo'lib shamollab qoldi? Shamollash, ya'ni vaspaleniya bu umumiy tushuncha. Qachonki insonda pochkasida shamollash bo'ladimi, boshqa yerda bo'ladimi, miyada bo'ladimi yoki suyaklarda bo'ladimi shamollash infeksion bo'lsa o'sha dori ta'sir qiladi. Endi Ceftriaxone qaysi dori? Bu antibiotik. Antibiotik so'zining ma'nosi anti so'zi. Bu qarshi degani. Например, antiterror. Terrorizmga qarshi antibiotik. Bios bu hayot degani, anti qarshi, antibiotik hayotga qarshi degan mazmunda anglatadi. Endi o'z-o'zidan kelib chiqadigan mazmuni hayotga qarshi bo'lsa, siz bundan bizga qanday ta'sir qilishi mumkin? Demak, mana o'z-o'zidan kelib chiqadiki, o'z nomidan hayotga qarshi bo'lsa, siz bundan bizga hech qanday foydasi bo'lmasdi kerak. Bizga qanday foyda bo'ladiki, biz katta organizmlarga kiramiz va kichik organizmchalar bor, mikroorganizmlar, asosan mikroblarga, bakteriyalarga ta'sir qiladi. Endi bu Ceftriaxone'imiz tanlamasdan ta'sir qiladi. Spektr ta'sir doirasi juda keng bo'lganligi uchun ham gram palazitilni, gram atrisatilni degan tushuncha bor tibbiyotda. Ikkalasiga ham ta'sir qiladi. Aerob, anaerob degan termin bor. Ularni ham ikkalasiga ta'sir qiladi. Havoda rivojlanadigan, havosiz joyda rivojlanadigan infeksiyalarga ham yaxshi ta'sir qiladi. Infeksiya deganda viruslarni yoki boshqa mikro jonivorlarni aerob tashlaymiz, faqat bakteriyalarga yaxshi ta'sir qiladi. Demak, bizdagi shamollashimiz infeksion bo'lsa, ya'ni bakteriyalar chaqirgan shamollash bo'lsa, bu yaxshi ta'sir qiladi. Endi eng qizig'i, faqat pochkaga emas, hattoki tanoqdagi bo'ladigan yeringli bakteriyalar chaqiradigan yeringli protsesslarga ham Ceftriaxone zo'r ta'sir qiladi. Haqiqatan ta'sir doirasi keng. Lekin hamma organizm talab qilsa ham, talab qilmasa ham, bu dorini qabul qilaverishi bu to'g'ri emas. Chunki organizmdagi keyingi undan kuchsizroq yoki boshqa antibiotiklarga sezgirligi pasayib ketadi. Mana shu joyda umuman taqiqlab qo'ysak yaxshiroq bo'lar edi. To'g'ridan to'g'ri bilib bilmay, to'g'ridan to'g'ri nimadir bor sotib olib, Ceftriaxone'ni qabul qilish bu yaramaydi. Endi hamma protsesslarda to'liq qatnashib chiqadi. O'sha organizmdagi to'qimalarda ham, suyuqliklarda ham, bosh miyaga ham o'tib ta'sir qiladi, hattoki homilador ayollarni platsentasidan o'tib o'sha boradigan homilaga ham ta'sir qiladi. Sut bezi orqali ham, sut orqali ham ajraladi. Eng qizig'i qabul qilingan 1 gram deb tasavvur qiladigan bo'lsak, Ceftriaxone'ning taxminan 40-65% kamida. Kami 40 bo'lmasa 60-65% siydik orqali ajrab chiqaradi va shuni hisobiga buyraklarga ham yaxshi ta'sir qiladi deb endi shunaqa prognozlar bor. Endi buni zararli taraflari esa bundan ham ko'proq. Jigarga yaxshigina ta'sir qiladi, chunki har qanday dori preparatlari jigar orqali sintez qilinadi. Jigarga yaxshigina ta'sir qiladi. Buyraklarga esa agar xronik biror kasallik bo'lsa, nefrotoksik ta'siri bo'ladigan ta'sir bor bu narsalarning. O'z vaqtida bir vaqtda одновременно diuretiklar bilan, ya'ni sidiradigan dorilar bilan qo'llaydigan bo'lsak, bu juda ham og'ir oqibatlarga olib keladi, hatto buyraklarni ishdan chiqishiga olib keladi. Lekin nima endi bizgacha noqulay bo'ladigan tarafi, shaxsan men juda kam ishlataman. Qaysidir operatsiyadan keyin yoki birorta
gnoyni protseslardan keyin ishlatishi mumkin yoki ko'rsatma bo'lsa ishlataman. Qachonki boshqa antibiotiklarga sezgirlik pasaygan paytda qo'llashim mumkin. Lekin faqat ceftriakson yoki sefalosporinlar oilasidan tashqari juda katta antibiotiklar oilasi, juda antibiotiklar jamoasi juda ham katta. Например, oladigan bo'lsak, makrolidlar bor. Ularda o'zini bir qancha nom bilan chiqadigan antibiotiklari bor. Eritromitsinlarda oilasi bor, ularda alohida. Fitoxinolonlar bor, juda ham zo'r dori, ayniqsa buyrak, o'sha peshob yo'lidagi protseslarga juda zo'r ta'sir qiladi. Nafas yo'llariga ta'sir qiladiganlar juda ham yaxshi fitoxinolonlarda. Nu, tajribadan kelib chiqadigan bo'lsak, sharti o'sha orqani teshtirib, kuniga 2 mahaldan ceftriakson olish shart emas. Oddiy tabletka formadagi qolgan antibiotiklardan kerakli joyda foydalansa, juda ham zo'r ta'sir qiladi. Nu, ne obязательно ceftriakson olish yoki sefalosporinlarni qaysi sefazalin yoki shunga o'xshash xalq yaxshi bir o'rganib qolgan, shamollab qolsa, ceftriakson oldi yoki bu qildi yoki bu qildi. Ba'zilar bor, gripp bo'lgan paytda ham ceftriakson olinadi. Bu umuman boshqa tema. Hech qachon gripp bo'lganda birinchi 3 kunida hech qanday antibiotik ta'sir qilmaydi. Birinchi 3-5 kunlarida. Chunki u yerda hali antibiotik qiladigan biror dona ishi yo'q. U yerda protovirusni va immunitetni ko'taradigan boshqa dorilar bilan ishlash kerak. Gripp bilan kelgan odamda agar protsess chuqurlashib ketmagan bo'lsa, o'pkasiga yoki boshqa joyiga chuqur protsess o'tmagan bo'lsa, men hech qachon antibiotik yozmayman. Yozmaganman ham shu paytgacha. Lekin meni taktikam endi. Yana hammani o'zini ishlash tartibi har xil. Ba'zi odamlar bor, bir varaqni to'ldiradi-da, orqasiga yana yarim qilib yozib qo'yishadi. Har xil dorilar, bu yerda polipragmaziya degan tushuncha bor tibbiyotda. Ya'ni dorilarda yozishda xatogichilik va ulardan kelib chiqadigan oqibatlar. Bu yaxshi emas, yaxshilikka olib kelmaydi aniqroq. Agar ceftriaksonga kelib qaytadigan bo'lsak, men tavsiya qilmayman buni hadiganda olish yoki antibiotik sifatida hadiganda har qanday kasalliklarga olish. Avvalambor vrach nazoratidan o'tib, undan yaxshiroq ishlaydigan ba'zi tabletkalar bor, o'sha umumiy ta'sir qiladigan ceftriakson umumiy organizmga ta'sir qiladigan bo'lsa, aynan bir mesni ta'sir qiladigan antibiotiklar bor ma'lum bir joylarga. Ba'zi odamlar keladiki, umuman antibiotik qo'llash kerakmas bo'lgan joyda 2-3 xil antibiotiklarni qo'llab tashlashadi. Ceftriakson yoki Metragel shunga o'xshash boshqa turdagi antibiotiklarni ham qo'llab tashlashadi. Lekin antibiotiklar oilasi keng ekan, nima uchun biz aynan bitta antibiotikka suyanib qolishimiz kerak? Shunday ekan biz birinchi navbatda tushunchani to'g'rilashimiz kerak. Kerak emas biz to'g'ridan-to'g'ri inyeksion formadagi antibiotiklarni qabul qilishimiz. Albatta mutaxassis ko'rigida bo'lib, kerak bo'ladigan bo'lsa boshqa turdagi antibiotiklardan foydalanishimiz mumkin, bemalol. Hech qanday to'sqinlik yo'q bu yerda. Hop, shunday ekan, biz antibiotiklarni qabul qilishimizdan oldin albatta vrach ko'rigida bo'lishimiz kerak va sizga to'g'ri keladigan va sizdagi protsessga to'g'ri keladigan antibiotiklarni tanlab olsangiz sizga yengilroq va yaxshiroq va har qanday asoratlarning oldini olinadi. Agar mabodo ceftriaksonni sevib yozadigan vrachlar yaxshi bo'lardi, sal kamroq yozsa boshqa tur oilalariga o'tsa, murojaat qilsa yaxshiroq bo'lar edi, chunki buni o'ziga yarasha asoratlari bor. I bu ceftriaksonlar, sefalosporinlar, penisilinlar avlodiga mansub antibiotiklarda juda ko'p eng allergik reaksiyalar berish ehtimolligi juda ham ko'p. Buning natijasi esa juda ham og'ir ahvollarga olib kelishi mumkin. Shu bilan men xulosamni yakunlayman. Xulosaga keladigan bo'lsak, bu narsani tavsiya qilmayman, hech qanday mo'jizakor emas. Bu umumiy keng ta'sir spektriga ega, lekin bu narsani qabul qilganingizdan keyin bundan kuchliroqiga murojaat qilish kerak bo'ladi. Bu va undan oldingi kuchsizroq yoki boshqa antibiotiklar sizga ta'sir qilish ehtimolligi kamayib ketishi mumkin. Bir vaqtda o'zida boshqa dorilar bilan qo'llab bo'lmaydi, yana ham qo'llab bo'ladigan dorilari bor, qo'llab bo'lmaydigan dorilari bor. Shunga ham e'tibor berish kerak. Sevib yozadigan vrachlarimizga ham tavsiya, ham iltimos, ham kasblarimizga e'tibor qilingizlar mana shu joylariga. I boshqa antibiotiklarga o'tsangiz yaxshiroq bo'lar edi. Shart emas, aynan ceftriakson yoki boshqa dorilarni olish, albatta mutaxassis ko'rigida bo'lingizlar. Aynan qaysidir farqi yo'q kimga borishingiz, faqat mutaxassis qabulida bo'lib, keyin bir dori qabul qilishlaringizni tavsiya qilaman. Bordingiz, sizni ko'rgandan birinchi siz ceftriakson olishingiz kerak dedimi? Demak, u vrachdan sal qochganingiz ma'qulroq, chunki u ceftriaksondan boshqa dorini bilmasligi mumkin. O'zingiz ehtiyot qiling, sog'liqni qadriga yeting. Salomat bo'ling.